Assalomu alaykum barchaga hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bugun 21 yanvar 2026 yil. 21 yanvar holatiga qoliplarimizdan anchagina tayyorladik. 10 ta tayyorlagandik. Buni ham bittasi hozir sotildi. Hozir olib keldim. Xo'p, buni qolipimiz 8 ga 8 stakanga moslashgan. Qora 8 ga 8. Bitta ko'targanda 108 ta chiqadi. 108 ta tayyor bo'ladi. Eni 1 metr. Shunday 1 metrga bu yoqqa qarab solib kelinaveradi. Kimga qiziq bo'lsa, nomerlarni ekran tagida yozib qoldiraman hozir. Telefon qilaverasizlar. Xo'p. Yana qaytini aytay. Yangi listdan tayyorlanadi. Bu ishchi kuchidan ham, vaqtdan ham ancha yutasiz xullas. Hamma tarafdan эконом. Kimga qiziq bo'lsa, nomerlarni qoldirib ketaman, заказ beraverasizlar.